Fitnalardan bo'lib yiroq, sizni hamon kutmoqdaman. Ko'zim tiyib nomahramdan alamli qon yutmoqdaman. Oh ursam tog'lar turmas, haq manzilga ketmoqdaman. Alamli ko'z yoshlar to'kib sizni hamon kutmoqdaman. Qalbim Qur'on bilan bezab, sizga vafo qilmoqdaman. Kimligingiz bilmasam-da, sizga vafo qilmoqdaman. O'zim asrab nopoklikdan siz qorimni kutmoqdaman. Sizni kutib har bir kunda sizga vafo qilmoqdaman. Siz xotirjam bo'ling qorim, nomahram qo'l tutmayapman. Faqat sizga vafo bilan siz yorimni kutmoqdaman. Nomahramdan visol kutmay kelishingiz kutmoqdaman. Ey qorim.